barchaga assalomu alaykum. Kimgadir xayrli tong tilayman, kimgadir xayrli kun tilayman, kimgadir уже tun bo'ldi manimcha. Bizda hozir soat ertalabki 10 va farzandlarim bilinchi pishirib berishimni so'rashgandi. Hozir shunga harakatni boshladim. Bizni Gollandiyani vaqti, soati O'zbekistondan 4 soat orqada yuradi qizlar. Shuning uchun ba'zida vaqtida javob bera olmasam, ayniqsa ertalablari bizda vaqtda farq bo'lganligi uchun ertalabki izohlarga javob bera olmasligim mumkin o'z vaqtida, shunga xafa bo'lmaysizlar. Hammalaringizning izohlaringiz uchun kattakon rahmat, juda ham chiroyli, pozitivni izohlar yozib qoldiryapsizlar va men bundan juda ham xursand bo'lyapman o'qib. Meni juda ham qanotlantiryapsizlar yangi-yangi videolar, vloglar olishimga. Shuning uchun bilinchik tayyorlash jarayonida o'z minnatdorchiligimni bildirib o'tmoqchiman. Bilinchik pishirishni bilmaydigan ayolning o'zi bo'lmasa kerak. Men o'zim retsepturam bir qator aytib o'tib ketaman, balki oramizda yosh qizlarimiz ham bordir. Bilinchikka sut solaman, shakar, ozgina tuz, undan so'ng un solaman. Undan keyin uni yaxshilab aralashtirib, komochuklari qolmagandan keyin soda solaman va sodadan keyin yog' savoraman, podsolnichni masla, chunki qovurish jarayonida yopishib qolmasligi uchun bilinchiklar. Bo'ldi, yana eslatib o'taman, qaytarib o'taman, tuxum solmayman. Tuxumsiz juda ham yumshoq bo'ladi. Soda solganimizdan keyin ajurni bilinchiklar chiroyli bilinchik bo'lishligi uchun bir oz kutish kerak. Mana qaranglar, qanaqa puzirkilar hosil bo'ladi. Va undan so'ng bemalol qovurishni boshlashimiz mumkin. Qizlar, yana bir ajurni bilinchik sekreti, xamirni tepasidan suzib olib, keyin skavorodkaga qo'yish kerak. Havoga rosa to'yiltirilgan joylari hozir tepada. Juda ham yengil, chiroyli bilinchiklar bo'lib chiqadi natijada. Mana qizlar, qaranglar, qanaqangi ko'pgina puzirchiti bo'lib, poristi bo'lib bilinchigimiz pishyapti. Qizlar jonlar, men hozir bilinchigimni pishirib bo'lganimdan so'ng bolaligimizni eslatadigan ajoyib bir shirinlik tayyorlamoqchiman. Ushbu shirinlik menga zakazga tushgan kennayamlardan, ya'ni ovsinimdan. Birga sizlar bilan pishiramiz. Mana bilinchiklarim ham tayyor bo'ldi. Bilingki, bilinchik pishirgan kunim o'zim yolg'iz nonushta qilaman, chunki hamma topish kungacha bitta-bitta toshib yeb qornini to'yg'izib bo'ladi. O'zim uchun chiroyli qilib yasatib, kayfiyatimni zo'r qilib hozir nonushta qilaman. Yoqimli ishtaha. Hozir esa men mazali va juda ham oson retsept bo'yicha yong'oqcha shirinligini pishirmoqchiman. Ushbu shirinlik juda ham ko'pchilikka bolaligidan tanish bo'lsa kerak. Uyimizda bor mahsulotlardan oson retsept bo'yicha tayyorlaymiz. 250 g sariyog'imizni osongina to'rkadan o'tishligi uchun unga belab to'rkadan o'tkazib olamiz. Qirg'ichdan o'tkazilgan sariyog'imiz ustidan 100 g shakarimizni solamiz va ustidan 2 dona tuxumimizni chaqib olamiz. Sariyog', shakar va tuxumni hammasini bitta massa bo'lgungacha chiroyli qilib aralashtirib olamiz. Endi esa 400 g unimizga bir pachka razrixli tilni solamiz va ketidan bir pachka vanilinni solib, hammasini birga aralashtirib yuboramiz. Qizlar jonlar, endi sariyog'li massamizga unli massamizni solib, qo'limiz bilan chiroyli qilib yumshoq qo'lga yopishmaydigan xamir qoramiz. Perchatkasiz qorgan yaxshi, chunki tanani harorati bilan, qo'lni harorati bilan sariyog' erib, chiroyliroq xamir hosil bo'ladi. Va 5 minutga muzlatkichga solib qo'yamiz.
qizlar jonlar, bu mana oreshnitsam, yana bundan tashqari 2 ta nasadkasi bor, vafli qiladigan va boshqa shirinlik pishiradigan nasadkasi bor. Juda ham qulay, 3 daqiqada tayyor bo'ladi. Qizlar, xuddi shunaqangi qolipni Turtsiya, Dubay, Xitoydan texnika olib keladiganlardan topsa bo'ladi. Oldingi qoliplar temirdan bo'lardi, esilarda bo'lsa gazda ustida pishirilardi. Bu qolipimizda biroz sayozroq bo'ladi, yong'oqchili, lekin bunda ham mazali chiqadi. Oreshnitsamiz qizigungacha xamirimizni xolodilnikdan olib, mana bunaqangi sharikchali tayyor qilib olamiz. Qolipimiz qizidi, endi har bitta yechekasiga xamirni solib, qopqog'ini yopib 3 daqiqa kutib turaman. Qolipimni tepasida ko'rib turgan bo'lsalaring, lampochkasi bor. Ushbu lampochkasi yashil rangda yonganda mana bunaqangi ko'rinishda yong'oqchalarimiz tayyor bo'ladi. Ozgina chekkalariga chiqib qolgan bo'lsa, hech ham xavotirga o'rin yo'q. Oxirida ushbu chekkalarini pishgandan keyin, sovigandan keyin tozalash juda ham oson. Shu tarzda xamirim tugagungacha pishirib olaman. Ayniqsa bolalar bilan ham pishirish juda ham maroqli va qiziqarli. Endi esa yong'oqchamiz ichiga mazali nachinkamizni tayyorlaymiz. Sgushyonnoye molokoni quyultirilganini ichiga man taxminan 100 gram, 150 gram maydalangan yong'oqni solib, yaxshilab aralashtirib yuboraman. Yong'oqcha shirinligimiz deyarli tayyor qizlar. Chekkalarini tozalab chiroyli qilib forma kiritib oldim. Ortiqcha xamirlarni kesib olib tashladim. Endi esa ichiga nachinka bilan to'ldirib olish qoldi xolos. Mana qizlar jonlar, mazali yong'oqchamiz tayyor bo'ldi. Nachinkasi, xamiri juda ham zo'r bo'ladi. Choy bilan ichadigan albatta tayyorlab ko'ringlar. Mana va nihoyat archamizni ham yig'ishtiradigan vaqt keldi. Ya'ni yil ko'rishguncha. Jon archa jon. Qizlar, bo'ldi, archani yig'ishtirib bo'ldim. Hozir korobkani yopib, skochlab, pastga boksimizga olib tushib qo'yaman. Boks deb kichkinagina shu garajlar bor, uyimizni, domimizni tagida. O'sha joyga hamma kerak emas yoki bo'lmasa vaqtincha ishlatmayotgan narsalarimizni qo'yib turamiz. Salom qizlar, yana bir bor. Hozir biznikiga kechki ovqatga, ya'ni oshga, vodiycha oshga Dilruh opam keladilar. Ular o'zlari asli Samarqandlik, lekin ancha yillardan buyon Gollandiyada yashashadi. Xo'jayinlari bilan birga kelishadi biznikiga. Stol uchun mana bunaqangi sirnoy narezka, yong'oq, olivka, uzum va mandarindan iborat bo'lgan chiroyli assorti tayyorlab qo'ydim. Keyin oshim tayyor bo'lguncha ozgina tamanda qilib turish uchun agar ilojini qilsam albatta yana qo'shimcha videolarga olishga harakat qilaman. Qizlar, mehmonlarim 20 daqiqadan keyin kelishar ekan, men ungacha guruchimni ovutib turmoqchiman. Bizi Gollandiyada oladigan guruchimiz oldindan yuvib olib, keyin ovutilmaydi. Birinchi ovutib qaynagan suvda. Keyin
yuvish kerak. Juda ham yaxshi, anaqa kaprizni emas. Uni ham, yog'ni ham ko'taradigan yaxshi guruch. Xudo xohlasa. Va bugungi keladigan mehmonim Zelo opa, Dilruh opa. Men anchadan beri tanidigan, nafaqat men, ya'ni bir o'zimizni butun oilamiz juda ham yaxshi tanishmiz, bordi keldi qilib turamiz. Va juda ham yaqin bo'lib ketganmiz. Hozir qaynagan suv quyganimdan keyin aralashtirib yuborishim kerak, bo'lmasa yopishib qoladi. Xullas qizlar, bu Dilruh opa Gollandiyaga kelganlariga adashmasam 12 yildan oshgan va bu yerda ayollar shifokori sohasida ishladilar. Juda ham ajoyib insonlar. Ular meni blogimni ko'radilar. Dilapa, ko'rayotgan bo'lsangiz, sizga salomlar. Sizni kutib turibmiz, kelishlaringizni. Hozir guruchim yarim soatdan oshiqroq turadi qaynagan suvda, keyin yuvishni boshlayman. Ungacha men shakarobni boshlab qo'ydim. Qizlar, bizda Farg'onada shakarob deyiladi ushbu salatni. Toshkentda boshqacha, boshqa shahar viloyatlarimizda boshqacha nomlanadi. Sizlar o'zlaringizni shakarobni nima deb nomlashlaring haqida albatta izohlarda yozib qoldiringlar, iltimos. Men uchun juda ham bu qiziq. Toshkentnikini eshitganman, lekin boshqa shahar viloyatlarnikini eshitmaganman. Qizlar, hozir bizda qishda pomidorlarimiz unaqangicha shirin emas. Juda ham shirin emas. Tabiiyki, quyoshda unaqangi pishgan emas, teplitsaniki. Har doim shakarob qilayotganimda men albatta rayhon solaman va bir donagini chesnok sovaraman. Juda ham mazasi boshqacha, o'zgacha zo'r ta'mga ega bo'lib qoladi shakarobimizning mazasi, nasi shuni yegan sari yegis keladigan shakarob bo'ladi. Xullas qizlar, hozir men shakarobimni tugatib, keyin sizlarga yana qaytaman. Qizlar, oshimiz tayyor bo'ldi. Hozir hammani stolga taklif qilaman. Hammanaqangi skromniy ujinimiz tayyor. Bizga yoqimli ishtahalar. Okay, qahoy. Ya. Vier. Nou, dat gaan ze. Twee, drie, vier. Ik wil ze. Ja. Eigenlijk is het makkelijk. Ja. Vijf. Ovqatlanib bo'lganimizdan so'ng Dilruh opamning qizlari bilan maza qilib o'yin o'ynadik. So'ng biroz gaplashib o'tirdik, choy ichdik tortiklar bilan. Undan so'ng ularni kuzatdik. Mehmonlarimizni ham kuzatib oldik. O'zlari bilan juda ham chiroyli, menga yozni eslatadigan buketlar olib kelishgan ekan. Yana ham kayfiyatlarim ko'tarilib ketdi. Albatta, odam xursand bo'ladi, ayniqsa ayol kishi. Bilasizlarmi, Gollandiyada ularda shunaqangi odat borki, o'zlari bilan albatta gul, buketda gul va biror bir ichimlik olib kelishadi mehmondorchilikka borishsa. Biz o'zbeklar esa ko'pincha kombinirovat qilib olishgan, albatta gullar bilan va shirinliklar bilan mehmonga kelishadi. Shirinliklar yoki biror bir pishiriqlar. Masalan, meniki kelganda ko'p mehmonlarim shunaqangi tarzda keladi. Va meni juda ham bir hayratga solgan narsa bu buketda. Qaranglar, mana bu qora kala gullar. Hozir chirog'i ostida, sveti tagida bular уже salgina boshqacha siyoh rang rangda ko'rinib turibdi. Juda ham to'q siyoh rang bo'lganligi uchun men boshda ko'rganimda qora deb o'yladim va to'g'risi hayratlandim. Oldin faqatgina kartinkalarda ko'rgandim. Yaqin orada bunaqangi необычный калани ko'rmadim. Va mana kecha kuni olgan tulpanlarim ham уже o'sib ketdi. Kalta-kalta qilib kesib qo'ygandim, bir pasta o'sib qoldi. Menimcha ertadan уже lepestoklarini to'kishni boshladim. Tashagani jalqa, lekin yangilab qo'yaman xudo xolisi. Shunaqa qizlar, sizlarga ham ozgina bo'lsa ham sovuq kunlarda yozgi kayfiyatni ulasha oldim degan umiddaman. Bismillahir rohmanir rohim. Allohu ahad. Allohu
xursandman. Mana shunday qilib bugungi kunimiz ham o'z yakuniga yetdi. Bugun mana navbatim endi qizlarga ertaga o'qib berish. Hammalaringizga yaxshi tun tilayman. Yana bir kunni biz bilan birga o'tkazganlaringiz uchun kattakon rahmat. Kanalimizga yangi kelgan bo'lsalaring, albatta obuna bo'lishni, layk bosishni va albatta izohlar qoldirishni unutmanglar qizlar. Yangidan yangi qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni tavsiya qilaman. Keyingi videolarimda ko'rishguncha.